Assalomu alaykum barcha MK Samandar kanal obunachilari va MK binosi oilasi, o'rtoqlar barchaligiga xayrli kun deymiz va videoni boshlaymiz. O'rtoqlar, bugun sizlar bilan indikatorlar haqida gaplashamiz. Juda ham ko'p TikToklarda, Instagramlarda va YouTubelarda indikatorlar bilan ishlash deb video chiqarishadi. Men o'shani podpishchilarimga sodda tilda tushuntirib bermoqchiman. Ya'ni indikator vazifasi nima va indikator orqali qanaqa daromad qilsa bo'ladi? O'zi indikator nimaga kerak? Nimaga trading view saytida indikator, menimcha foydaga olib chiqadigan indikator, mablag'ga qilib beradigan indikator deb aytishadi. Yangi hech narsani tushunmaydigan podpishchilarga bu nima desa bo'ladi? Azgina bo'lsa ham yordam bo'ladi deb o'ylaymiz. Xo'p, videoni boshlashdan oldin bitta kommentariyaga izoh qoldiramiz. O'zi siz videoni ko'rishdan oldin indikator nimaligini bilarmi deylar? Trading View saytida indikatorlar bilan ishlaganmisizlar va o'zingizni eng yaxshi ko'rgan va o'sha 99% ishonadigan indikatoringizning nomini kommentariyaga yozib o'tib ketishni unutmanglar. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar o'rtoqlar. Keyin o'rtoqlar, agar kimda kim bu sohani o'sha noldan o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsa, analiz qilib, o'zi mustaqil ishlab, daromad qilishni boshidan o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsa, ekraningizda ko'rib turgan Telegram kanalimizga obuna bo'lasizlar. Obuna bo'lganingizdan keyin, o'sha yerda bizani Telegram manzilimizda bor, o'sha yerdan bemalol yozib, platin kurslarimizga obuna bo'lsangizlar bo'ladi. Platin kursimizning narxi 85 dollar, dars 1 oy bo'ladi, 35 kun, 40 kun atrofida. Qo'shimchasiga sizlarga odam biriktirib beriladi, ya'ni bu sohani qanaqadir videolardan keyin tushunmay qolishingiz mumkin. Bu sohani o'rganishga to'lov qilib kirasiz, qanaqadir videolarda tushunmay qoladigan joyingiz bo'lsa yoki qanaqadir narsani o'rgatish kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha odam sizga yordam beradi. Xullas, barchasi sizga noldan o'rgatiladi. Kursi rezultatlarini ham Telegramdan ko'rishingiz mumkin o'rtoqlar. Demak, pogonali. O'rtoqlar, birinchi navbatda shu indikatorlarni tushuntirib berishim uchun bizaga Trading View sayti kerak bo'ladi, ya'ni mana shu sayt kerak bo'ladi. tradingview.com sayti kerak bo'ladi. Nima uchun mana shu saytda hamma ishlaydi? Chunki juda ham qulay. Yana boshqa o'sha aksiyalarni, kriptovalyutalarni, o'sha fond birjasida, kripto birjada nima yo'nalishda analiz qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu platforma juda ham nima desa bo'ladi? Yaxshi platforma analiz qilish uchun. Xo'p, endi indikatorlarga keladigan bo'lsak, Trading View saytida mana bu joydan indikatorlarni topsanglar bo'ladi. Misol uchun, men o'zim tavsiya qiladigan, o'zim ishlatadigan indikatorim. Endi hozir yana aytib o'taman qolgan ma'lumotlarni. Mana shu Macros 50-200. Mana shu indikator o'zim ishlatadigan indikator, ko'p foydalanaman shu indikatorda. Xo'p, o'zi indikator nima uchun kerak? Shularni hammasini hozir sizlarga boshdan ko'rsatib beraman. Undan oldin indikatorlarni uchirib tashlaylik. Udalit indikator. Xo'p, mana ekran bo'm-bo'sh turibdi. Hozir 2 soatlik time frame'da mana ko'ryapsizlar. Hech qanaqa indikator qo'shmaganmiz. Sizlar ham birinchi kirganingizda mana shunaqa faqat shamlarni o'zi turadi. Mana bu joyda mana indikatorlar mavjud. Bu yerdan xohlagan indikatoringizni nomini yozib chiqishingiz mumkin. Har xil bo'lib indikatorlar bor. Juda ham ko'p. Ko'p bir xil indikatorlar bor, pullik indikatorlar, bir xillari tekin. Xo'p, men mana shu indikatorni ishlataman. Mana shu indikatorni. Xo'p, endi men sizlarga bu indikatorda qanaqa qilib ishlash kerak, shu haqida ma'lumot berib o'taman. Qanday ishlanadi bu indikatorda? Qanaqa savdo qilsa bo'ladi, shu haqida ma'lumot berib o'taman. Hozir ozgina mishkasiz qiynalyapman. Xo'p, qaranglar. Misol uchun mana Bitcoin indikatori ko'ryapsizlar. Hozir 2 soatlik time frame'da mana shuni 45 minutlik time frame'ga qo'yamiz. 45 minutlik time frame ko'rayotganingizdek. Xo'p. Bu yoqda mana bu ikkita nuqta bor. Qizil va yashil desak ham bo'ladi. Qachonki bu indikator ishlaydi, mana shu qizil bilan yashil indikator bir-biriga plusik hosil qilsa, ya'ni plus hosil qilsa, xo'p, qaysi parada ko'rsak bo'ladi? Xo'p, how oltinni ko'raylik. Xo'p, mana sizlarga misol tariqasida ko'rsatib beraman. Oltinni qaranglar,
Bu indikator ishlash vazifasidan iboratki, mana bu joyda yashil va qizil indikator bor. Mana shu ikkita indikator birlashib plusik hosil qilsa, ya'ni pastdan plus hosil qilsa, narx tepaga ketadi degani. Shu analizda indikator o'zi analiz qilmasdan ishlash uchun kerak bo'ladi ko'pida yoki de qanaqadir analizga yordam berish uchun. Erinchoqlar uchun shu yana nima desa bo'ladi. Qanaqadir analizingizni yana ham boyitib berish uchun, to'g'riligini ko'rsatib berish uchun, lekin indikatorlarga 100% ishonish kerak emas. Misol uchun mana bu indikatorda to'g'ri ko'rsatib bergan pastdan ikkita strelka birlashsa long bo'ladi. Agar tepadan ikkita strelka birlashadigan bo'lsa, ya'ni plus bo'lsa, short bo'ladi o'rtoqlar. Uzr, o'rtoqlar uzilishli bo'lib qoldi. Ikkita liniya tepada ochilgan bo'lsa, short bo'ladi. Agar mana bu plusik bu yoqda ochiladigan bo'lsa, ya'ni pastda long kutiladi. Mana ko'rayotganingizdek, long ochilgan. Ya'ni qizil tepadan keladigan bo'lsa, yashil tepadan keladigan bo'lsa, uje long, qizil tepadan keladigan bo'lsa, short bo'ladi o'rtoqlar. Men ishlatadigan indikatorlarimdan biri. Xo'p, kelinglar, uje mana bu o'tib ketib bo'pti. Boshqa valyutalardan qidirib ko'ramiz. Bir xilla videoni oldin tayyorlab oladi. Nima desa bo'ladi? Paralarni qidirib, men hali qidirib tayyorlamaganman. Mana uje mana bitta ham ko'rayotgan bo'lsanglar, qizil tepadan kelgan, short bo'lgan bu indikatorimizda. Bu indikator nomini agar kimda kim yozib olmagan bo'lsa, mana yozib olinglar yoki de pauza qilib turib, rasmga olinglar va o'zingiz uchun ishlatib ko'ringlar. Futuresda o'sha MetaTraderda savdo qiladiganlar qani bitta proba qilib ko'ringlar. Agar yoqsa, o'xshasa, keyin rahmatingizni aytib qo'yasizlar. Mana shu indikatorni ishlatib ko'ringlar o'rtoqlar. Juda ham yaxshi indikator, men o'zim foydalanaman. O'zi kamdan kam analiz qilaman, lekin o'sha bitta analiz qilganda ko'p indikatorlardan ko'ra mana shu indikator juda ham yaxshiroq va yaxshi ishlaydi o'rtoqlar. Mana shu indikator degani mana shu narsa uchun kerak. Tayyor sizlarga ko'rsatib beradi. Ya'ni long pozitsiyaga kirsangiz bo'ladi, short pozitsiyaga, har xil indikatorlarni har xil vazifalari bor o'zini. Xo'p o'rtoqlar, agar video 150 tadan ko'p like yig'sa, qolgan Trading View saytida instrumentlarni ham vazifalarini sizlarga o'rgatib o'taman. Kimgadir tushuntirish stilim yoqqan bo'lsa, alohida urg'u berib yozib o'tinglar. Agar qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, so'kinmasdan negativlasiz, chiroyli tushuntirib o'tsanglar, "Okey, mana bu joyda mana bunaqa qilib o'ting, mana shunaqa paytda mana bunaqa qilsangiz juda chiroyli bo'ladi" deb aytib o'tsanglar, o'shanga qarab order ochamiz. Xo'p o'rtoqlar, undan tashqari mana shu soha bo'yicha noldan o'rganmoqchi bo'lsangiz, videoni boshida eslatib o'tganimdek, bemalol bizani MK Binance Telegram kanalimizga qo'shilib, bemalol pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni analizni bu sohani noldan o'rganishingiz mumkin. Mana o'quvchilarimizning natijalarini ko'ringlar, mana Emir degani o'sha futuresda fevral oyi o'quvchimiz natija qilyapti. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bunaqa natijalar juda ham ko'p o'rtoqlar kanalimizda. Ya'ni bu realni o'quvchilarimizning natijalari, kirib o'zingizlar ham tomosha qilsanglar bo'ladi. Buning uchun mana bu poisk degan joyga MK pastki chiziqcha Binance deb yozadigan bo'lsanglar, bizani kanal chiqib keladi. Ya'ni bizani MK Binance kanali mana shu va link ustiga shunday bosib Telegram kanalimizga ulanib olsanglar bo'ladi. Pulli guruh uchun mana bu joyda MK Samandar deganiga murojaat qilsanglar batafsil ma'lumot berib o'tadi. Sizlar bilan Samandar ukalar bo'ldi. O'zingizlarni asraylik, keyingi videogacha xayr.